Fe'lini. Demak, ismi fa'ilini o'rganamiz. Ismi fa'il ba'i'un keladi. Aslida ba'i'un bo'lgan. Mana shu joyda, demak, qoida bor. Zoida alifdan keyin kelgan yo yoki vov har doim hamzaga qalb qilinadi. Hamzaga almashtiriladi. Shunda ba'i'un sotuvchi hosil bo'ladi. Demak, tuslanishi ba'i'un, ba'i'ani, ba'i'una muannasda ba'i'atun, ba'i'atani, ba'i'atun. Xuddi shunday, mana bu joyda vov kesayam dedik, masalan, qoilun. Bu sotuvchi dedik, aytuvchi, so'zlovchi degan so'zni asli qovilun, qavaladan, qovlundan qovilun bo'lgan. Bu yerda vov alifi zoidadan keyin turibdi. Shuning uchun vovni hamzaga qalb qilamiz. Qoilun hosil bo'ladi. Shunda so'zlovchi degan ma'no kelib chiqadi. Qoilmisiz? Ana. Tuslanishi ham xuddi ba'i'un kabi 6 siyg'ada tuslanadi. Mana shu.